Hamza roziyallohu anhu Nabi sallallohu alayhi va sallamning amakilari, emikdosh inilari, Quraysh qabilasining pahlavonlaridan biri bo'lib, laqablari shahidlar sayyidi, Alloh va rasulining arslonidir. Payg'ambar alayhi salomga payg'ambarlik kelganining 2-yi yil islomga kirganlar. Islomga kirganlaridan keyin dushmanlar Muhammad alayhi salomga ozor yetkazishni kamaytirganlar. Hamza roziyallohu anhu ham Madinaga hijrat qilgan. Badrda qatnashgan va Uhudda Vahshi ibn Harb tomonidan shahid etilgan. Vahshi u kishining burun va quloqlarini kesgan. Ba'zi rivoyatlarda Hind bint Utba qorinlarini yordirib, jigarlarini olib chaynash ko'ringan. Ammo chaynay olmay tashlab yuborgan. Nabiy alayhi salom amakisini bu ahvolini ko'rib mahzun bo'lganlar. Bir necha yillar oldin Uhud tog'i tagidagi shahidlar qabristoniga sel kelib, ba'zi qabrlarni yuvib ketadi. Ana shu qabrlar ichida Hamza roziyallohu anhuning ham qabrlari bor edi. Hukumatning kelishuvi va maslahati bilan shahidlarning jasadlarini boshqa joyga ko'chirishga qaror qilindi. Bu ishni amalga oshirish chog'ida ko'plab ulamolar taklif etildi. Hamza roziyallohu anhuning muborak jasadlarini ko'chirishda qatnashgan ulamolardan biri Shayx Mahmud Savvoh bo'lib, u kishi Hamza roziyallohu anhuning jasadlari qariyb 15 asrdan beri bus-butun holda turganini, hatto qo'llarini qimirlatganda undan qon sizib chiqqanini aytib beradi. Subhanalloh. Doktor Tariq Suvaydon o'zining Nihoya qissasi nomli silsilaviy ko'rsatuvida ba'zi ulamolarni Uhudda shahid bo'lgan sahobalardan bir nechalarining jasadlarini qaytadan dafn etishda ishtirok etishganini, oradan 1400 yil muddat o'tgandan keyin ham sahobai kiromlarning jasadlari qanday holatda ekanini, mazkur jasadlar o'shandan beri o'zgarmay, chirimay, buzilmay turganini Shayx Mahmud Savvofdan to'g'ridan-to'g'ri hikoya qiladi. Tariq Suvaydon shunday deydi: Bizga Shayx Mahmud Savvof rahimahullohning aytib berishicha, Uhudda shahid bo'lgan sahobalarning qabrlarini ko'chirish va ularni qaytadan dafn etish maqsadida chaqirilgan ulamolar orasida u kishi ham bor bo'lib, aynan Hamza roziyallohu anhuni dafn etganlardan biri bo'lgan. Aytishlaricha, Hamza roziyallohu anhuning jasadlari katta, burunlari, ikki quloqlari kesilgan va qorinlari yorilgan, qo'llari qorin ustiga qo'yilgan holda ekanlar. Shayx Mahmud so'zlarini shunday davom etadi: Biz u zotning jasadlarini va qo'llarini qimirlatganimizda qon oqib chiqdi. U kishini boshqa shahidlar bilan birga dafn etdik. Doktor Tariq Suvaydon yuqoridagi gaplarga shunday qo'shimcha qiladi: Bu sobit, aniq va ko'z bilan ko'rilgan ishdir. Shayxning aytishicha, Hamza roziyallohu anhuning badanlaridan qon oqqanda miskning xushbo'y ifori taralib ketgan.